buyurgan yana didorlashamiz yo'qmi? Qarang qanday ofatlar keldi. Kimdir ko'rdi, kimdir ko'rmadi. Aka ukalarimiz Rossiyada qolib ketdi. Necha yillar uydan chiqolmay o'tirdik, to'g'rimi? Bugun mana didor ko'rish o'tiribmiz. Yana qachon ko'rishamiz siz bilan? Men yana qachon izlab topaman sizni? Ey yigit ko'p kutsang nega? Kavdasi ko'zdan ketmaydi. Bitta qaldirang aka. Bir marta bo'ladi, ha. Yigit ko'p kutsang nega? Kavdasi ko'zdan ketmaydi. Eski afsun o'tmaydi, ketmang. Siz uch aytayapman. Eski afsun o'tmaydi, qiynalmang, qo'l yetmaydi. Mamman degan zo'rlari ham. Yo, maqtamayapman aka, siz o'zi ko'rasiz, oxirsini ko'rasiz. Shaqol kabi qaqshama. Shaqol kabi qaqshama. Ha, men uchun chiqdingiz, ha? Yangamdan ehtiyot bo'lib kechasiz. Qaldiratib qo'yasiz yana, ha? So'zim ham esimdan chiqib ketdi. Ko'rdingizmi, hayajon bo'lsayapti sizni ko'rib. Nima deyotgandim? Shaqol. Shaqol. Nima deyotgandim? Nima deyotgandim aka? Shaqol. Ha. Shaqol kabi qaqshama. Endi Pamitam ketib qoldi sizni ko'rib. Ha. Pamitam ketib qoldi. Kalla o'zi ketgan. Pamitam ketib qoldi. Shaqol kabi qaqshama. Qiz ko'rmaganga o'xshama. Tursun oyda ajdar bo'lsang ham mayli akajonim chuvalchangga o'xshama. Bo'ldi. Yetti yo'ltirmaylik. Ey davraga tush, davraga tush. Yeah.
yana sevganingiz o'sha chinorni tagidagi qizmi? Ala yuzimni, ala yuzimni.